No. Hello, Tom. Hello, Jerry. How are you? How are you? Kamaringni taq. Nimaga? Xavfsizlik uchun. Keling. Bog' qalaysan? Nimaga gap, tinchmi? Bo'ldimi ishlar? Ketdimi? Kamaringni taq. Nimaga? Siqilib ketamanmi? O radarlar ko'p, sen to'laysanmi shtrafni? Nima men to'layman? O taq undi. Bo'pti, baqirma. Bo'l, taq ketdi u, shoshilamiz. Ketdi, ketdi. Ketdi. Bo'ldi, men uni qizni o'rayman hozir. O'rtoq bu ham birovning qizi yo, birovning singlisi, birovning opachasi yo. To'g'ri, bir ham singlisi yo birovning, qarindoshidir kimdir bu. To'g'ri? Rahmat, o'rtoq. Voy, yugur. Opa, qo'y, o'ring chopishmi? Men singlim yo. Son nechi bo'ldi? 2 dan oshibdi. Ketdim men o'rta. Og'ay nima qolsa? Azgina kut og'aylarimizga kelyapti. Men bir gaplashib o'tiramiz. Hali o'lganingda 30 yil ko'taring, to'tini bizga ko'taramiz. O'rta, o'lganni sala to'bitimni ko'tararsanlar. Men o'tdi ulsam onam yig'laydi, uyda onam kutyapti. Totimani onam. Men ham sog'inganman. Alo. Qani omad, ha? Ha bo'ldi. Bolalarni qara jo'ra. Shunda bolalar bizda yo'q. Biz ham qara shag'alib qopib ketib yuribmiz, ha? Bu yerda daftar bor ekan. Toshkentga o'xshatdilar-da. Toshkentlik bo'lamiz. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Aka Toshkentga yo'lchisiz. Assalomu alaykum aka. Bora yo, qo'yinam degan ekan. Qo'y. Assalomu alaykum aka. Hozir 1 minut. Ha? Assalomu alaykum. Toshkentga yo'lchisiz, naqa ishingiz kerak? Bir marta ko'rib bozor ekan. Assalomu alaykum aka. Ha, yana kelding? Yana qaytib keldim. Toshkentga yo'lchisiz, naqa ishingiz kerak? Men bitta o'zingni tashlagan toshkentlik bo'lasan. Jo'ra, toshkentlik bo'lasan, jo'ra. To'xta, men sen sakra birinchi. Oy. Yo, sen birinchi bo'l. Hozir. Hozir. Ooo! Ne yapalım? Yok, sen ne yapacaksın? Oğlum, cinli rastlandı aşağıda uzun. Eee! Tat oğlum var. Ölken bak! Yürek tat bul! Ya, Cura! Cura! Oğlum, taşadı uzun rastlandı. Cura, ne oldu? Ya, Allah'ın koyu kısakı! De, Allah'ın asam ki, ya, kurbum yetmiydi, okey, bu nersen alışki. Hazır ki, bir mette kovrama. Okey, selamun aleyküm. Siz çerçevesin, biz de kalın keçi bu gendi. E, kim öptü, okey, indi. Okey, ben şey kurtuldu, bank bu, ampulüm mü ederim geri gidim. Bank mı? Banki ikkitasi ochiq ekan, okey. Qatta o'sha bilmaysiz. Mashinadamisiz? Men boshlanaman. Qarayman, yo'l tushib turaman. To'g'ri tushasiz. Hop, o'ngga bosasiz. Tashmiga tushib olasiz. Tashmidan Beruniyga o'tasiz. Beruniyga. Beruniydan keyin Bunchaga o'tasiz-da. Hop. Bunchadan keyin Chorsu keladi. Chorsu yetmasdan Jariqa aylasiz. Jariqa. Jariqa. Keyin Samarqand darvozasidan perekrestkasidan chapga burilasiz-da. Keyin chapga. Keyin o'ng tarafda Pitak bor. Hop. Pitakka mashinangizni qo'ysangiz, nariga betda shunda bank bor. Yaqinroq yo'mi? Yaqinmi? Yaqin shunda mana shu domma orqasida bo'lardi. Bashari. Bo'ldi nima hozir? Здравствуйте. Salom. Yaxshi vaqt baklandi. Na, qayerda bo'lishdi? Uydagilar yaxshi boqishyapti, rahmat. Mana shu sayf fotograf yuribdi. Rasm, ayo o'zim telefonim bor. Rahmat. Ha, okey, uzr. Hojatxona qayerda edi? To'g'ridan chapga qaylasak. Tushunmadim, nima qilganingiz endi bu? Okey.